Assalomu alaykum, do'stlar. Bugun biza mana Do'chi. Do'chi terganmiz, mana yeb ko'ramiz. Bismillah. Bismillah. Ovozini eshitinglar, ovozini. Прям кайф. Do'stlar, bu juda ham вкусный. Do'cha, mana to'xtagin. Ko'rsatinglar do'chalar. Mana. Ha. Kommentga yozib ko'ringlar. Вообще вкусный. Agar yeginglar kelsa, layk ham bosinglar. Но, buni biz заказ qilmadik-ku. O'zimiz terdik, o'zimiz ham daraxtdan. Juda ham mazasi zo'r. Bismillah. Заказ qilsak. Do'chi yegili kelsa, Заказ qilsanglar bo'ladi, lekin вообще вкусный. Bizada eng ko'plari. Qimmat, lekin Yeyishinglarni tavsiya qilamiz. 1 million. 30 ming, 1 kilosi 30 ming.